Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum aziz dindaşlar, mumin musulmanlar. Rasman Kurban Hayiti 2023 yıl 28 iyun kuni nişanlanadi. Bu haqida O'zbekiston musulmonlari idorasi matbuot xizmati xabar berdi. O'zbekiston musulmonlari idorasining oyni kuzatish bo'yicha ishchi guruhining ilmiy izlanishlari tajribali astronomiya markazlari va nufuzli fatvo hay'atlaridan olgan ma'lumotlariga ko'ra, Hijriy 1444-yil Zulhijja oyining yangi oy fazasi hiloli milodiy 2023-yil 18-iyun kuni quyosh botgandan so'ng sodir bo'lgani haqida xabar bo'ldi. Ma'lumki, Hijriy qamariy yil hisobi bo'yicha Zulhijja oyining 10-chi kuni Aydul Adha, Qurban Hayitining 1-chi kuni hisoblanadi. O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolari kengashi islom dini ta'limotlari va mazkur ma'lumotlarga asoslangan holda diyorimizda Qurban Hayitining 1-chi kuni 2023-yil 28-iyun kuniga to'g'ri kelishi haqida qaror qabul qildi. Demak, inshaalloh 28-iyun kuni Qurban Hayiti namozini barcha mo'min musulmon diyorlari o'z vaqtida ado etadilar. Illo mana shu kunda hojilarimiz Arofat tog'idan Muzdalifa maydoniga ko'chgan vaqt bo'ladi. Ular Qurban Hayiti namozini o'qimaydilar, ular bomdod namozini ado etadilar. Qolgan barcha mo'min musulmonlar, butun jahon mo'min musulmonlari ushbu kunda Qurban Hayiti namozini ado etadilar. Eslatib o'tamiz, 19-iyun dushanba kuni Zulhijja oyining 1-chi kuniga kirib keldik inshaalloh. Zulhijja so'zi haj egasi degan ma'noni bildiradi. Zulhijja oyi qanday oy? Bu oy Alloh taolo urush, qon to'kish harom qilgan. Zulhijja, Zulqa'da, Muharram, Rajab 4 oyning biri. Hijriy qamariy taqvimning oxirgi oyi hisoblanadi. Zulhijja oyi qanday fazilatlarga ega? Haj ibodati ado etiladigan, qurbonlik qilinadigan, Arafa va Qurban Hayiti nishonlanadigan oy. Bu oyda ayniqsa uning dastlabki 10 kunida qilingan ibodatlar Alloh taolo uchun eng sevimli amallardan sanaladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Zulhijja oyining 10 kunidagi amaldan ko'ra afzalroq amal yo'qdir deganlar. Imom Ibn Hibbon rivoyati. Bu oyda tutilgan roza 2 yillik gunohlarga kafforat bo'ladi. Nabi sallallohu alayhi va sallam Arafa kunining rozasi o'zidan avvalgi 1 yil va o'zidan keyingi 1 yilning gunohlariga kafforat bo'lishini Allohdan umid qilaman deganlar. Imom Muslim rivoyati. Zulhijja oyini Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qanday o'tkazardilar? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Zulhijja oyining dastlabki 9 kunida, Ashro kunida va har oyda 3 kunda oyning avvalgi dushanba bilan 2 payshanbasida roza tutardilar. Imom Ahmad rivoyati. Nabi sallallohu alayhi va sallam yanada ko'proq zikr qilardilar va bu kunlarda tahlil, La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh, takbir, Allohu akbar va tahmid, alhamdulillah aytishni ko'paytiringlar derdilar. Imom Ahmad ibn Bayhaqi rivoyati. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ushbu duoni ko'p aytardilar. La ilaha illalloh vahdahu la sharika lahu, lahul mulku va lahul hamd va huwa ala kulli shay'in qodir. Imom Termiziy rivoyati. Demak, biz Zulhijja oyiga kirib kelgan ekanmiz, biz mana shu yuqorida aytilgan zikrlarni yanada ko'paytirishimiz kerak. Ushbu oyda imkon qadar roza tutishimiz kerak bo'lar ekan. Zero aynan Arafa kuni tutgan rozamizga Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam 2 yillik gunohlarimizning kafforati bo'lishini umid qilaman deb aytayaptilar. Olamlarning sarvari Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Arafa kuniga 2 yillik gunohlarning kafforatini umid qilyaptilarmi? Albatta, Alloh taolo o'z rasulining ushbu umidini, ushbu duosini ijobat qilgan. Demak, biz mo'min musulmonlar uchun bu juda ham katta imkoniyat bo'lar ekan. Keling azizlar, Zulhijja oyining imkoniyatlaridan bebahra qolmaylik. Imkonimiz darajasida agar 10 kun bo'lsa, to Qurban Hayiti kunigacha 10 kun davomida roza tutishga harakat qilaylik. Agar bunga imkon topa olmasak, hech bo'lmaganda Arafa kuni roza tutaylik.
Zora mana shu ro'zamiz bilan 2 yillik gunohlarimiz kechirilsa. Ha azizlar, biz ulug' kunlarda, ulug' oylarda, ulug' ayyomning arafasida turibmiz. Demak, biz bu imkoniyatlardan imkon qadar ko'proq foyda bilan chiqishga harakat qilsak, maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Demak, eslatib o'tamiz. 28-iyun kuni butun dunyo mu'min musulmonlari qurbon hayiti namozini ado etadilar. Alloh taolo barchalarimizning qilayotgan ibodatlarimizni o'zi qabul aylasin. Va sallallohu taolo ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rohimin.